bismillahi rohmanir rohiym bismillahi rohmanir rohim iqoyim rahmaul dard va davo kitoblaridan darsimiz davom etyapti bugun birinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda odamlarni o'zlarini o'zlari aldash ko'rinishlari haqida ko'pini tanishdik yana shunga o'xshagan bir mavzu davom etyapti bugungi kunda ham yana ollohni yani rahmatiga afiga karamiga suyanib olish hozir shunga ko'p hadislardan raddyalar berib chiqadilar ko'p johillar allohni rahmatiga af marhamatiga karamiga suyanib oladi ollohim kechirimlik rahmlik af etuvchi qarasangiz keyin buyruq qaytariqlarni zoyi qilib yuradi va allohni iqobi qattiq ekanini unutadi va jinoyatchilardan ollohning azobi rad qilinmasligini unutadi yani olloh qur'onda aytib qo'yibdida bu surani tafsirda ham aytdikku buni afanajaalul muslimina kal mujrimin degan bitta qonun mana shuni tushunib olishimiz kerak biz, biz musulmon bo'lgan ya'ni amal qilgan odamni jinoyatchiga teng qilamizmi degan ya'ni qalbim toza deb turib jinoyatchi bilgan ishini qilib oxiratda yana shu jannatga kirib ketishligi mumkin mumkinbo'ladimi hech qachon mumkin emas bu narsa hech qachon bu ikki toifa bir biriga bo'lmaydi yoki boshqa oyatlarda lasta ashabunnari va asabdegan hech qachon teng bo'lmaydi ikkalasi jahannamiylar bilan jannatiy odamlarya'ni amali hech qachon barobar bo'lmaydi kim ollohni af marhamatiga suyanib olsa qilgan ishida davom etib yurib haromxo'rligida bu odam qaysarlik qilayotgan bo'ladi allohga o'chakishayotgan bo'ladi bunaqa odam ma'rufil karqi aytgan ekanlar sen itoat qilmayotgan zotingni rahmatini umid qilishing xorliging va ahmoqligingdan degan tubanligingdan ha o'zing itoat qilganing yo'q allohga ya'ni yana uni rahmatini umid qilasanmi va ahmoqligingdan bu degan o'zingni o'zing aldaybsan ya'ni xuddi shunga o'xshab ba'zi ulamolar aytgan ekan ey odam sendan dunyoda uch dirham o'g'irlasang bitta a'zoingni kesib tashlagan zotga endi senga oxiratda shunga o'xshagan jazolar berishligidan xotirjam bo'lasanmi degan yani nima demoqchi uch dirham o'g'irlikni nisobida u uch dirham undan oshiq narsani o'g'irlasangiz qo'liz kesiladi qarang olloh shu yerda rahm qilmayaptiku mana odamni qo'lini kesib tashla deyapti uch dirham undan oshiq narsani o'g'irlasa deyapti ha endi oxiratda ham shunaqa qilib yuborishligiga qanday sen xotirjam bo'lasan qayrdan bilasan oxiratda oh ham shunaqangi bitta gunohingni deb olloh jahannamga tiqib yuborishligi mumkin hasan basriga aytilgan ekan biz sizni doim uzoq yig'isig'ida ko'ramiz nimaga hech bir unday kulib yurmaysiz deyishganda shunda u kishi aytgan ekanlar olloh meni shunday jahannamga otib yuborib hech parvo qilmay qo'yishidan qo'rqaman degan ekanlar bu nima degani parvo qilmay qo'yishi degani ya'ni ollohga de, de, masalan ya yani, ya yani. yani, biz qiynalamiz qiynalmaymiz hech qizig'i yo'qku to'g'rimi ya'ni olloh shundoq bizni jahannamga otibyborishi ham mumkin hech narsa yo'qozmaydi alloh parvo qilmaydi men shunday ana shu olloh meni jahannamga otib yuborib parvo qilmay qo'yishligidan qo'rqaman deganlar bu aslida de odamni ya'ni ollohga o'ylamagan narsasi zohir bo'lishligi haqida olloh quronda qo'rqitganda odamni qur'onda keladi keladideydi olloh odamlar olloh taologa hammasi o'zicha boradi ollohim kechirimli unday bunday deb lekin ollohni oldiga borib qarashsa o'ylamagan narsalar oshkor bo'ladi bu yerda ham hozir shunday hasan baslid mana shundan qo'rqqanlar bir odam hasan basliydan so'ragan ekan ey abu said ya'ni hasan basliy biz nima qilaylik bir odamlar bor ularni majlisida o'tirsak bizni tinmay qo'rqitadi faqat haligi mana bunday qilsang jahannamga ketsan bunday qilsang kofir bo'lasan deb qo'rqitadiyu qo'rqitadi hatto qulubimiz qalbimiz shu uchib ketay deydi ya'ni ko'ksidan chiqib qalbimiz chiqib ketay deydi shunday yani, majlislarda o'tiraylikmi o'tirmaylikmi deb so'rashganda de, hasan basi aytgan ekanlar allohga qasam bir odamlar seni qo'rqitsa o'shalarga hamroh bo'lishing senga yaxshiku chunki ular seni omonlikka yetkizsa boshqa bir odamlarga sen hamroh bo'lsangda ular senga omonlik bergani bilan oxiri xatarga tiqsa seni olib borib a bizni odamlar ham hozir mana shuni tushunmaydida odamlarga muloyim supurgi bo'lishingiz yoqadi hech jahannamga ketish haqida kofir bo'lib qolish haqida shirk keltirib qo'yish haqida gapirmasligingiz kerak faqat haligi bitta bunday istig'for aytgan ekan olloh kechirib yubordi bitta itga suv bergan ekan jannatga kirgizib yubordi mushukni boshini siragan ekan jannatga kirib ketdi ana shunaqa narsalarni aytib berishingizni istaydi hozir hasan basi shunga raddiya qilyaptiki ha senga ha deb turib xotirjamlikni beraversada keyin jahannamga tiqsa seni olib borib deyapti shu kerakmi a undan ko'ra qo'rqitsin seni jahannamdan qutulgin shu senga yaxshiroq emasmi deyapti mana mana murjiylar deyiladida de, de, na yani faqat sizga kelib olib turib shu faqat allohni kechirimliligidan siz gapirib sizni xotirjam qiladi mana saaynda keladi bu yuqoridagi masalani bir doktorga ham o'xshatamizu doim biz dokxtirni oldiga borsangiz yaxhi o'lib ketasiz hech narsa qilmaydi hech dori kerak emas sizga hamma yog' soppa sog' deb jo'natis siz xursandsiz lekin o'lib ketasiz chirib yoqmasa ham doktor ukol tiqadi kesadi boshqa qiladi dori beradi xuddi shunga o'xshaydi bu ham yuoida masalan yana saada hadisda keladi ibn zaytdan men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytganlarini eshitganman bir odamni qiyomatda olib kelinadi jahannamga otib yuboriladi ichak chavog'i chiqib ketadi qornidan haligi jahannamda aylanib yuradi xuddiki eshak tegirmon toshini aylantirib yurganidek ya'ni avvalgi zamonlarda tegirmonlarni aylantirish uchun eshakni ishga solishganda eshak aylanib tegirmon toshini aylantirgan ana shunaqa qilib eshak tegirmon toshini yani, aylantirgandek eshak chavoqlari bilan jahannamda aylantirib yuradi eshakka o'xshab keyin jahannam ahli uni qurshab olishadi kim ekan bu deb aytishadiki ey paloncha nima bo'ldi senga axir sen emasmiding bizga shu amri maruf nahiy munkar qilib yuraydigan mana qarang bu mulla bu demak amri maruf nahi munkar qilib yuradi shunda u aytadiki ha men sizlarga buyurardim lekin o'zim qilmasdim qaytarardim munkardan o'zim tiyilmasdim qilaverardim mana qarang demak bu odam mo'minmi hozir amri maruf qilgan nahiy munkar qilgan mo'min bu odam amri maruf nahiy munkar qilib jahannamda ichak chavog'ini sudrab yurish mumkinmika ha endi siz hali u amri maruf nahi munkar qilmay turib hamma ma'rufni yig'ishtirib qo'yib hamma munkarga botib qalbim toza deb jannatga kirib ketishni istaysizmi yana yoki qalbim toza deb shu jahannamdan qutulib ketishni istaysizmi bu imkonsiz bu yana hech qachon amri ma'rufchilar kerak bo'lsa jahannamga kirib ketishligi mumkin deyilyapti mana bu odamni qo'rqitadi bu demak odam o'ylab ish qilishligi kerak bu birinchidan o'sha amri ma'ruf qilayotgan hammani o'ziga ya'ni o'zi amal qilishi kerak birinchi o'rinda ikkinchidan endi bu odamlarga batariqa alo tegishlik o'ylamasinki odamlar bitta odam amri ma'rufchi bo'lsa munkarchi bo'lsa ha o'shanga suyanib olib masalan o'sha kishiga meni shafoat qilib ketadi meni o'g'lim o'sha dadam meni o'sha xotinim o'sha meni erim o'sha deb turib bitta odamga ya'ni amri ma'rufchiga suyanib olinmaydi va hech ma'rufni qilmay munkardan tiyilmay yurgan odam esa batariqa allo qo'rqishi kerak chunki manabu shuncha gapni gapirib turib jahannamga kirib ketgan bu endi bu narsani odamlar <laughs> noto'g'ri tushunadi amal maruf qilmaslik kerak ekan endil qiziq tushunchada odamlar tushunchalari hozir bu odam amr ma'ruf qilganiga azoblangani yo'q amr maruf qilish kerak amr maruf qilib turib o'zi amal qilmaganiga azoblanyapti hech kim sizga endi amri maruf qilmang shung uchun deyilmaydi jahannamga kirish kerak bo'lsa amri maruf qilmay ham kirib ketaverasiz buni to'g'ri tushunishlik kerak unga o'xshagan oyat qur'onda ham keldi d olloh odamlarga sizlar yaxshilikni burib turib kitobni tilvat qilib turib o'zlaring qilmaysizlarmi shu ishlarni aqllaring ishlamaydimi sizlarni degan yoki boshqa oyatda yana olloh taolodegan nimaga o'zlaring qilmaydigan ishlarni katta qilib gapirasizlar deb qattiq bu halgi amal qilmaslikdan qo'rqitgan olloh taolo endi mana qarang amri maruf qilib amal qilmagan odamni odamlarni tilida bu katta domla mullakalom bo'lsa ham eshakka o'xshatirilyapti man a qarang eshakka o'xshab jahannamda aylanib yuradi deyilyapti buni qur'onda ham aytildiku eshak kitob ko'targan eshak ular deb ya'ni va yana imo ahmadda keladi hadis abu rofiydan rasululloh sollallohu alayhi vassallam baqiy qabristonni oldidan o'tdilar uf uffillak uf uf senga uf ufani tuf senga tuf deb o'tdilar shunda abu rofiy aytadilarki shu meni aytyaptilarmi deb o'yladim qo'rqib ketganlarda menga tuf deyaptilar shekilli de, uf deb shunda de. rasululloh yo'q dedilar senga aytmayapman lekin mana man. bu qabr sohibiga aytyapman deganlar bu paloncha bu qabrda yotgan odam o'lgan men uni bir joyga palon qabilaga sadaqa zakotlarni terishga jo'natgandim ishchi qilib u o'sha sadaqalardan zakotlardan bitta chopon olib olibdi so'roqsiz baytul moldan ya'ni ana endi unga xuddi shu choponni misli jahannamdan olovlik chopon kiygizib qo'yilibdi hozir deganlar endi mana qarang insonni qanaqangi qo'rqitadi rasulullohni xizmatini qilib yurgan odam qarang o'lyaptida endi kofir emas u musulmon u munofiq ham emas u musulmon u lekin bitta choponni so'roqsiz baytulmoldan olib kiyganligi uchun temirdan jahannamdan bo'lgan endi sovut unga kiygiziliyapti qizdirilgan jahannamdan bo'lgan kiyim ha endi ki bu qalbim tozalar ba undan ibrat olish kerak qanaqa qilib inson hech amalsiz hamma haromxo'rlikni qilib u jannatga kirib ketaveradi rasululloh o'shanaqangi odamni mana ha shuncha xizmating bor kechirib ketasan sen demayaptilarku man odam demak qo'rqish kerak shuncha xizmati bo'lsa ham hozir bizda mana shunaqa tushuncha borku mullalar yeydi hamma haromxo'rlikni qilsa ham ha u deydi domlani deydi shuncha yaxshiliklari bor yuvilib ketadi u deydi shuncha yaxshiliklar o... yuvilmas ekan mana qarang agar olloh xohlamasa bitta choponni deb jahannamda yoki qabrida azoblanishligi mumkin ekan xususan ana shu pul sohasida demak odam buni yaxshi tushunishi kerak odam qo'liga bir pul kelgan paytda har xil tavillar bilan yeyishdan ogoh bo'lish kerak o'sha odam ham bir tavillar bilan yegan bi bo'lsa xususan odam qo'liga pul kelsa odam biladiku o'zi masalan tolbilimlarga desa ha sen ham tol tolbilimsan deydi yetimlarga desa ha seni bolang ham yetim deydi ha sen ham o'zi yetimsan deydi yoki bo'lmasam muhtojlarga desa sendan muhtoj odam yo'q o'zi deydi masalan endi hamma har xil bu kimdir yarmini olib qoladi o'ziga kimdir yarmidan ko'pini olib qoladi bu narsada odam demak qo'rqishligi kerak bitta choponni so'roqsiz olib qolib musulmonlar pulidan endi qabrda shu bilan azoblanyapti olloh oyatda aytgandekjtdi hammaga qilgan amalidan darajoti bor ya'ni o'ziga yarasha bir qamchi bor o'zida yaxshilik qilsa yaxshilik darajoti yomonlik yamalik qilsa yomonlik darakot deyiladi uni ya'ni tubanligi bor jahannam yana imom ahmad musnatida keladi anas ibn molik roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam isroda yani, sayr qilib ketayotganlarida isrok kechasi bir qavm oldidan o'tdilar ularni lablari olovdan iborat qaychilar bilan qirqilyapti ekan subhanalloh qarang isroda ko'rsatilyapti rasulullohga olovdan iborat qaychilar bilan lablar qirqilinyapti shunda men aytdim kim bular dedim qolu aytishdiki bu dunyodagi xotabolar ya'ni ma'ruzachilar ular odamlarni yaxshilikka buyurardilarda o'zlarini unutardilar aql qilmaydimi ular mana qarang demak bular ma'ruzachilar haligi ulamou salati saroy mullalar amal qilmaydigan ana shunaqangi harom harishdan tiyilmaydigan ma'ruzachilar jahannamda olovdan iborat qaychi bilan lablari qirqilinyapti uni amallariga yarasha jazo berilyaptida shu lablaring seni gapirganda lekin o'zing amal qilmagansan deb kesilinyapti lablarini mana endi bu batariql insonni boshqa oddiy bir hech amal qilmay yurgan insonni qo'rqitishligi kerak yana hadisda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar meni merojga olib chiqinganda bir odamlar oldidan o'tdim misdan bo'lgan tirnoqlari bor ekan ularni uzun uzun o'sha mis tirnoqlari bilan yuzlari va ko'ksilarini tirnashardi men aytdim kim bular ey jabroil desam aytdilarki bular odamlarni go'shtini yeydigan obro'siga til tegiraydiganlar g'iybatchilar ya'ni obro'sini to'kaydiganlar ularga ham amaliga yarasha jazo berilyapti mana qarang ular odamzotni dunyoda g'iybat qilib ularni haligi obro'siga tegib ko'nglini siqqan yuzini odamlarni ichida badnom qilganku ki. ana shunga endi jazo o'laroq o'zlarini uzları, o'zlari go'sht tirnoqlari bilan yuzlarini va ko'kslarini go'shtlarini tilishyapti şey ya'ni endi bir narsani tushunishimiz kerak biz hadislarda oyatlarda bitta hukm bir agarda fe'lga boylansa o'sha hukmni sababi mana shu fe'l degani ya'ni, yani o'ylamang mana odamlar hozir kofir bo'lardi kofirlik uchun shunday qilinyapti deb aks holda aytgan bo'ladi bular kofirlar bo'lar deb unday demayaptiku bular odamlarni ana shu obro'sini to'kkan go'shtini yegan degani shu fe'li uchun mana shu jazo bilan jazolanyapti musulmon bo'lsa ham endi u bu -ra ollohim rahm degan odam mana shuni tushunishi kerak yana hadisda keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytar ekanlar ey qalblarni chapparib qo'yuvchi zot qalbimni diningda sobit qilgin shunda biz aytdikki yo rasululloh axir biz sizga iymon keltirgan bo'lsak siz keltirgan narsalarga ham iymon keltirgan bo'lsak bizga qo'rqasizmi ya'ni qalbimizni sobit qil deganda nima bir murtad bo'lib ketishimiz mumkinmi mü? deganlarda odam masalan o'ziga qo'yib bersa xususan iymon vaqtida hech u hayolga ham keltirmaydiku murtad bo'lib ketishlikni shunda rasululloh ha deganlar qo'rqaman chunki qalblar allohning barmoqlaridan ikkita barmoq orasida yani. deganlar shunday xohlagan tomonga qarab o'zgartirib tashlaydi ollohi xohlagan joyiga qaratib olloh o'zgartirib tashlaydi endi bu ham nima demoqchi bu hadisni işte, maqsadlari ya'ni odam qo'rqishi kerak hozir biz qo'rqish haqida gapiryapmiz murjiy bo'lib olib qalbini tozalab o'tiravermaydi shunday qalb o'zgarib ketishligi hatto sahobalarga qo'rqqanlar buni yana bir hadis rasululloh sallollohu alayhi vasallam jabrolilga aytganlar nimaga men mikoilni hech kulganini ko'rmayman mikoyil farishta borku shunda jabroil aytgan ekanlarki jahannam yaratilgandan beri kulmaydi u degan ekan aslida mikoyil jahannamga tushmaydi farishta u kishi eng katta farishta yana unga zarari yo'q jahannam lekin o'sha dahshatini ko'rganda uni shuning uchun ham boshqa odamzod tushishligini ko'rib ham baribir kulmay qo'ygan jahannam yaratilgandan beri kulmaydi mikoyilyapti ha endi o'sha jahannamga tushishi ehtimol bor odamzod qanday qilib endi bunaqangi hot xotirjam bo'ladi farishta xotirjam bo'lolmayapti jahannamdan murjiylarga katta bir raddiy mana bu ham yana sahiy musimda keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar dunyo ahlidan eng ne'matli kishi jahannam ahlidan olib kelinadi ya'ni dunyoda eng dab bilan yashab o'tganda lekin o'zi jahannamiyda u o'shanaqangi odamni olib kelinadida jahannamga bir botilib olinadi sinov uchun olib uni yana bunday unga aytilinadiki ey odam bolasi hech yaxshilik ko'rdingmi deyiladi dunyoga kelib holbuki bu dunyoda eng maishatda yashagan odam eng maishatda ko'rdingmi bir yaxshilik dunyoda deganda yoki biror ne'mat o'tganmi senga dunyoda deganda yo'q allohga qasam ey robbim mana yani men dunyoda ne'mat ko'rmaganman deqarang demak dunyodagi ne'matlar jahannam azobini oldida unut bo'lib ketadi xuddi shuningdek eng qattiq dunyoda <laughs> azob chekkan lekin jannat ahlidan bo'lgan odamni olib keldi kun ko'rmagan <laughs> bu dunyoda lekin jannat ahlidan uni ham jannatga shunday bir botir <laughs> unga ham aytilnadi ey odam bolasi hech sen yomonlik ko'rdingmi <laughs> deyiladi hech senga bir shiddat kuni o'tganmi deyilsa yo'q ollohga qasam ey robbim menga bir yomonlik o'tmagan hech shiddatni ko'rmaganman men deadi demak mana bu ham dalilki jannat ne'mati oldida dunyodagi baxti qaroliklar hech narsa emas bu arziydi qanchalik badbaxt bo'lib o'tganga o'xshab ko'rinsangiz ham jannatni oldida bu hech narsa emas bular ya'ni endi bu bilan aytmoqchi bo'lganlari mana qarang dunyoda shuncha ne'matga botib yotib ham jahannamga otilishi mumkinmikan odam ya'ni bu degani odam dunyoda ne'matga botib yotgani ollohni nazari tushganligiga dalil bo'lmasmikan mana shuni tushuntirilyapti hozir odamlar yani ana shu tushunmaydi nechi marta aytyapmiz shu mavzuni qur'ondan hadisdan dunyo odamga shunday ochib yuborilgan bo'lsa alloh nazari tushdi unga degani emas u mana shunday dunyoda ne'matni ichidan chiqmagan odamni olib kelib jahannamga otilinyapti aksi ham xuddi shunday dunyoda kun ko'rmayotgan bo'lsa bitta odam xudo urib qo'ygan uni degani emas dunyoda umuman eng kun ko'rmagan odam jannatik ekan mana olib kelib jannatga tiqilinyapti hech yomonliklar ko'rmaganday bo'lib ketyapti yana musnatda hadis keladi azibdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan bir janozaga chiqdik ansorlardan bir kishining janozasi edi u qabrga borib yetdik hali lahatga qo'yilmagan ekan o'lik ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'tirdilar biz ham atrofda o'tirdik xuddiki boshlarimizda qush bordek ya'ni hamma vazminlik bilan qabrda endi shunday o'tiriladida endi qabristonda rasulullohni qo'llarida bir cho'p bor edi yerni kovlab o'tirganda o'sha cho'p şey, bilan shunday boshlarini ko'tardilarda aytdilarki ollohdan panoh so'ranglar qabr azobidan dedilar ikki marta yo uch marta shunday dedilar so'ngra aytdilarki mo'min banda agar dunyodan uzilib oxiratga ketayotsa ya'ni ular chog'ida unga osmondan oppoq yuzlik farishtalar tushib keladi ularni yuzlari quyoshdek deganlar ularda jannat kafallaridan kafanlar bo'ladi va jannat xushbo'yliklaridan xushbo'yliklar hoşbulüller bo'ladi uni ko'zi yetadigan joyda o'tirishadi kelib so'ngra o'lim farishtasi keladi o'sha o'layotgan musulmonni boshida o'tiradi aytadiki boshiga kelib ey xotirjam nafs chiqqin ollohning mag'firati roziligiga qarab chiqqin deb nafsga mo'mini nafsiga qarab nido qiladi azroil ya'ni o'lim farishtasi shunda haligi jon shunday oson chiqib ketadi xuddiki suv qatrasi idish og'zidan işte chiqib ketgandek lip itib suv qanday tomchi chiqib ketadi lip itib masalan bankani og'zidan bakaleshkan og'zidan osongina ana shunday bo'lib shundoq o'sha odamni og'zidan joni chiqib ketadi mo'minni joni oson chiqadi ana shunday lekin degan joyi bor o'sha osonlik bu nisbiy ya'ni kofirlarga nisbatan osonroq holbuki rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana la ilaha vafot etganlar o'limni talvasasi bor o'limni og'rig'i bor deb vafot etganlar bu, bu albatta baribir qo'rqish kerak kofirga nisbatan oson shunda o'lim farishtasi ruhni olgandan haligi yonidagi farishtalar ko'z ochib yumguncha ham o'lim farishtasini qo'liga qo'yib qo'yishmaydi uni ruhini mo'minni ruhini chunki o'lim farishtasi qo'rqinchlida baribir shuning uchun ham jannat farishtalari birdaniga uni qo'liga olishadi keyin haligi jannat kafallariga solishadi jannat xushliklarga xushbo'ylashadi unda shunday bir xushbo'y hid chiqadiki yer yuzida topilingan hidlarni eng xushbo'ysi bo'ladi uni osmonga ko'tarishadi qaysiki maloikalar guruhi oldidan o'tishsa maloikalar hammalari aytar ekan o'shanda osmonga ko'tarilib ketyaptida bu endi bu qanday ruh bo'ldi xushbo'y ruh deydilar farishtalar aytadilarki bu palonchani bolasi paloncha bo'ladi deb uni dunyoda nomlangan eng yaxshi ismlari bilan aytishadi alloh huzurida demak o'sha eng yaxshi dunyodagi ismi bilan uni chaqirishadi hatto shunday qilib dunyo osmoniga borib yetishadi ochish so'rashadi sure unga ochiladi shunday qilib hamma osmondan eng ollohga yaqin farishtalar keyingi osmonga uni kuzatib qo'yaveradi oxiri uni yettinchi osmonga olib boriladi shunda olloh azujala aytadiki bandamning kitobini elliyinga yozinglar elliyin bu mutofifin surasini tafsirda aytgandiku mo'minlarni ruhlari nomi amallari yoziladigan joy elligingga yozinglar deydi va uni keyin yerga qaytaringlar deydi ruhni de o'zini ya'ni chunki men ularni shu yerdan yaratdim o'sha yerga qaytaraman va ikkinchi marta yana shu qiyomatda shu yerdan chq çakar, chiqaraman deydi mana bu mo'minni ruhi olinishligi endi shunda ruhi uni qaytarilinadi jasadiga yani odam demak qisman tiriladi qabrni yani, ichida olib kelinadi jasad jasadga ikkita farishta keladi munkar bilan nakir bilar ya'ni uni o'tkazishadi unga aytishadi robbing kim deydi robbim olloh aziz jalla deydi yana unga aytishadi dining nima deyishadi Dinin dinim islom deydi bu kishi kim sizlarni ichlaringga jo'natilingan kishi deyilinadi u kishi ollohni rasuli deydi unga aytishadiki qaydan bilding uni deyishadi mo'min aytadiki men ollohni kitobini o'qidim deydi shundan bildim ya'ni unga iymon keltirdim deydi tasdiqladim shunda osmondan bir nido qiluvchi nido qiladi bandam rost aytdi unga jannatdan to'shak to'shanglar va jannat liboslaridan libos kiygizinglar deydi va jannatdan unga bir eshik ochib beringlar deydi ya'ni qabrida o'sha jannatdan bo'lgan joyini tomosha qilib yotadida keyin mo'min shunga shunda unga qabrida jahannam e, jannat jannat xushbo'yliklari shabadalaridan kelib turadi va unga ko'zi yetgan joygacha qabri keng qilib qo'yiladi va unga bir chiroyli yuzli kishi oldiga keladi chiroylik libosda bo'ladi u xushbo'y xursand bo'lgin sen xursand qiladigan narsalar bilan deydi bu kun senga va'da qilingan kundir shunda mo'min aytadiki sen kimsan yuzing bir yaxshilikni olib kelayotgan yuzga o'xshayapti ya'ni istiralik odamga o'xshaysan deganda u aytadiki men seni solih amalingman mana qarang qalbim tozalarni oldiga kim keladi endi amali yo'q ok. ana shu joy hozir bizga kerak ha agar shunchaki qalb toza bo'lsa kifoya bo'lsa kim ertaga oldinga keladi seni qabrda yotganingda ha ana shunga qarab amalingni go'zal qilaver qanchalik bir istiralik odam sen bilan qiyomatgacha hamroh bo'lib yotishni istasang shunchalik amalingni go'zal qil bu narsani odamga ta'siri borda masalan ya'ni odam o'zi yolg'iz qo'rqib turgan paytda bir badbashar maxluqqa o'xshagan odam oldizga kelib olsa odamni bu qo'rqitadi bu aksincha bunday bir istiralik odam kelsa bir xursand bo'ladi odam bunday nurli odam kelsa oldiga qabrda mana shunaqangi solih amali chiroyli bir odam ko'rinishda keladi shunda haligi odam ey robbim qiyomat soatini qoyim qil deydi qiyomat soatini qoyim qil deydi toki men ahlimga va molimga qaytayin deydi ya'ni u nimalar kutayotganini ko'rib yotibdiyu jannatda uni qarasa mana hozir nimalar kutyapti uni oldida ana yani, shu uchun endi tezroq tirilay deydi jannatdan ko'rinib turibdi chunki tü, boradigan joyi endi shunda boshqa bir rivoyatlarda kelgan qabr baribir bir qisadi deyilgan qovurg'alari qovurg'alariga kirib ketadi ana shu joyi endi hozir mana kerak mo'minniki mana qarang qabr qisadi endi qalbim toza deb turib hamma haromxo'rlikni qilib yurgan odam b ollohdan qo'rqishi kerak biremas uni qiyomatgacha qisishi mumkin qalbim tozani endi nimaga qisadi qabr qabr qisishini xuddiki inson tug'ilishidagi ayolni o'sha mana qinidan insonni chiqishiga o'xshatsa bo'ladi inson tug'ilishida mana ayolni qinidan chiqadiyu qisilib qabrga kirganda ham o'sha holat takrorlanadi ya'ni bu hammani boshdan o'tgan kunmi tug'ilishda xuddi shunday qabrga kirganda ham qabr bir qisib insonni oxiratga o'tkizishligi uh, bir oxiratga tug'ilishni yangi ko'rinishi u oxiratga tug'ilish u xuddiki dunyoga tug'ilishda mana ikkita ayolni suyagi orasidan qisilib tug'ilganidek qabrda ham mana shunaqangi bir qisilinadi ya'ni endi kofir banda bo'lsa agar dunyodan uzilayotgan bo'lsa oxiratga ketayotgan bo'lsa unga samodan bir maloikalar kelib tushadi oldiga qop qora yuzlik maloykalar bo'ladi ular o'zi mana o'lishidan boshlanadida uni qayerga ketishligini seza boshlaydi u oldiga kelgan odamlardan o'zi ularda musoh bo'ladi musoh jahannamdan keltirilgan kafan qichitma yonaydigan kapan u mana jundan to'qilingan yonadida u haligi oshxonalarda tozalaydigan bunaqangi sim bo'ladiyu unda yoqsangiz воshе yonib ketadi birdaniga ana shunga o'xshagan narsa musuf deyiladi qanaqa yonadi u jizillab ya'ni ana shunaqangi kapanni olib kelinadi uni ham shu ko'zi yetgan joyga kelib o'tirishadi mana shundanda o'layotgan o'shanaqangi kofirni qarasangiz ko'zlari o'ynay boshlaydiyu sizga atrofidagilarga umuman qaramaydi u nimalarga qarayapti u ko'zi jovdiraveradi ana shunaqangi butun atrofidagilarda uzilib qoladi shuning uchun ham haligi degan olloh o'layotgan odamga sizlardan ko'ra biz yaqin bo'lamiz o'shanda shuning uchun ham bolasiga ham qaramaydi o'layotgan odam xotiniga ham qaramaydi dadasiga ham ayasiga ham qaramaydi lekin nimalargadir qarayotgan bo'ladi qarasangiz u o'sha farishtalarni ko'rayotgan bo'ladi o'layotganda so'ngra o'lim farishtasi keladi uni ham boshini oldida o'tiradi ey iflos jon deydi qarang ma'naviy azob o'zi shu yerdan boshlanadi iflos ollohning noroziligi va g'azabiga qarab chiqqin deydi endi ruh buni eshitgandan keyin jasadga tarqab ketadi qo'rqqandanda chiqqisi kelmaydi shunda uni sug'urib oladi mo'minnikiga aksi o'laroq endi qarang mo'minniki idishni og'zidan suv chiqib ketgandek chiqib ketdiyu bu haromxo'r poziq kofirniki jasadga tarqab qochadi endi uni sug'urib sug'urib oladi azroil xuddiki sixni nam jundan tortib sug'urib olgandek ya'ni bu qanaqa odam seskantiradi paxta masalan nam paxta bo'lsa unga sixni tiqingda bitta tortsangiz shilib chiqadi ichlarini ya'ni six ana yani shunga o'xshab kofirni joni ichidan sug'urib sug'urib olinadi shuni oladi kofirni jonini shuning uchun ham qarasangiz masalan o'sha kofirlarni o'liklarini boshqalarini tahlil qilinsa ichki tomirlari yorilib ketgan bo'ladi ichki tomirlari boshqasi bu nimadan ya'ni o'sha zarba bilan tortib olinganligidanda zarb bilan tortilgandan yorilib ketgan bo'ladi uni olgandan keyin endi azroil aslida azobga buyurilmagan azroil faqat ruh olishga buyurilgan shuning uchun ham endi kofirni jonini ham azroili qo'lida qo'yib qo'yishmaydi chunki u azob farishtalar uni olishligi kerak endi u ko'z ochib bunchalik azroilni qo'lda qoldirishmaydi uni o'sha haligi jahannamdan keltirilgan kapanga solishadi demak mana hali jahannamga kirmay turib jahannam bilan azoblanish boshlandi ruh chiqqan zahoti shunda undan shunaqangi bir sassiq hid chiqib ketadiki o'laksa hidi yer yuzida topilgan eng badbo'y hid bo'ladi uni osmonga olib chiqishadi har qancha farishtalar guruhi oldidan o'tishsa hamma farishtalar bu qanaqangi iflos ruh deb turib so'rashadi bu palonchani o'g'li paloncha bo'ladi deb uni eng qabih dunyoda nomlangan ismi bilan aytishadi mo'minnikiga aksi bo'ldi bu ham unga ochilish so'ralinadi osmonni ochilinmaydi osmonga chiqishga yo'l bo'lsin unaqa odamga mana shunda rasululloh mana bu oyatni o'qiganlar osmon eshiklari ularga ochilinmaydi va ular jannatga kirmaydilar hattoki tuya ignani teshigidan o'tmaguncha tuya ignani teshigidan o'tmaydi hech qachon hech qachon shuning uchun ham ular jannatga kirmaydi yoki bo'lmasam jamal degani kiymalarni arqoni bo'ladiyu kimani arqoni ignani teshigidan o'tmaguncha degani kiyma arqoniignani teshigidan o'tamiz zamonda yo'q hech qachon demak bu jannatga kirmaydi osmon eshigi ham ochilmaydi degani shuni o'qilsa doim insonni xayoliga mana bu kofir bo'lib osmonga qiziqib o'lib ketayotgan olimlar keladi man qarasangiz mana bu yaqinda o'lib ketgan stein hokin deysizmi ana shunga o'xshaganlar bechoralarga osmon armon bo'lib o'lib ketyapti qarasangiz a lekin endi u o'lgandan keyin ham battar armon bo'ladi jahannamga ketmasa ham o'zi osmonga ham olib chiqilinmaydi jahannamni qo'ying osmonni ham hattoki ko'rsatilmaydi unga shunda ollohjala aytadiki uning kitobini sijinga yozinglar yerni tagida u bu ham o'sha mutofiin surasini tafsirida aytgandiku degan o'sha sijjinga yozilinadi kofirlar fosiqlar shularni nomi ham olib keyin uni osmondan ot yuboriladi olib chiqib qo'yish ham yo'q uni otb yuboriladi osmondan olib chiqib qo'yish yo'q so'ngra o'qiganlar mana kim ollohga shirk keltirsa samodan yiqilibdi u mana qarang oti yuboriladi ruhi uni qushlar uni olib qochib ketgan yoki shamol uni har tarafga qarab uzoq joylarga olib ketib qolgan odamga o'xshaydi u ya'ni qarori yo'q tutrug'i yo'q u yoqqa turtilib bu yoqqa turtilib oxiri tushadi guriga u ruhi ya'ni urilib turtilib ruhi keyin jasadga kirgizilinadi ikkita parishta keladi uni oldiga o'tkazishadi uni ham robbing kim deyishadi ha deydi bilmayman deydi ha degani o'sha dovdirash dining nima deyishadi ha deydi bilmayman deydi bu odam kim sizlarga jo'natilngan mana bu odam deb aytishadi ha bilmayman deydi shunda bir nido qiluvchi nido qiladi bu bandam yolg'on aytyapti ya'ni bilmaydi emas biladi yaxshigina u lekin aytolmaydi u o'sha amal qilmaganligi uchun unga jahannamdan to'shak to'shanglar deyiladi va jahannam liboslarini kiygizinglar jahannamga qaratib unga bir eshik ochib qo'yinglar deyiladi unga jahannamni issig'i va shabadasi samum degani issiq olovi jahannamni issiq alangasi garimsil deydimi ana shunaqangi alangasi kelib turadi va unga qabri toraytirilinadi hattoki qovurg'alari kirishib ketadi bir biriga mo'minnikiga aks o'laroq yani shunda oldiga bitta qabih yuzlik bir odam keladi kiyimlari ham bir qabih hidi sassiq sen seni yomon kuyiga soladigan narsani bashoratini ber deydi unga bu ana shu senga va'da qilingan kundir deydi shunda bu odam sen kimsan yuzingdan bir yomonlik olib kelayotgan yuzga o'xshayapti seni yuzing deydi aytadiki men seni iflos amalingman deydi ana endi o'sha haligi badbaxt odam bilan yotadi u qiyomatgacha yomon xunuk ko'rinishli odam bilan endi bu odam qiyomat jahannam azobi oldida hech narsa emasda shuning uchun ham ey robbim qiyomatni qoyim qilma deydi bu shunig uchun ham go'ridan tirilgandadeydi ular eh holimizga oy bo'lsin bizni tinchina yotgan joyimizdan kim turg'izdi deradi tinchgina yotmagan aslida lekin qiyomatni oldida tinchgina yotgan ko'rinadi unga u va imom ahmadni bir rivoyatlarida lafzida keladi so'ngra unga bitta farishta oldiga olib kelinadi uni u farishtani ko'zi ko'r qulog'i kar tili soqov bo'lar ekan qo'lida gurzi ekan agar u gurzi bilan tog'ni ursa tog'ni tağdır tuproqqa aylantirib yuborar ekan haligi odamni uradi shu bilan haligi odamni jasadi tuproqqa aylanib ketadi so'ngra yana alloh azala uni avvalgidek holatga qaytaradi yana uradi shunda shunaqangi qichqiradiki bu odam uni qichqirig'ini hamma narsa eshitadi insonu jindan boshqa deganlar barobna ozib aytganlar so'ngra unga jahannamga qaratib eshik ochib beriladi va unga jahannam to'shaklaridan to'shab qo'yilinadi endi haligi farishtani ko'zi ko'r qulog'i kar va og'zi soqov bo'lgani rahmi kelmasin unga chunki odam bir odamni ana shunaqangi titilib ketayotganini ko'rsa rahmi keladiku baribir yoki yani, qichqirayotganini eshitsa rahmi keladi masalan yani, shuning uchun ham rahmi kelmasin deb ko'zi ko'r qulog'i kar soqov bitta farishtani olib kelib uni oldiga qo'yib qo'yib urdirtiai ana shunaqangi urib urib yotadi shu qiyomatgacha yana musnatda keladi biz rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan o'tirgandik bir jamoatni ko'rdilar nimaga olgan olganmanular dedilar ha palonchani qabrini kovlashyapti şey deganlar raulloh alayhi vasallam qo'rqib ketdilar va sahobalarni oldiga tushib tezlab ketdilar qabrga bordilar qabr degandan hatto hayiqqanlarda rasululloh ham qo'rqanlar tiz cho'kib o'tirdilar men u kishini oldiga keldim nima qilar ekanlar deb qaradim deyapti roiy ya'ni yig'ladilar rasululloh hattoki tuproqlar ko'z yoshlaridan ho'l bo'lib ketdi so'ngra bizga qaradilar ey birodarlarim mana shu kunga tayyorlaninglar deganlar mana qalbim toza desanglar bo'ldi sizlarga hech narsa qilmaydi demaganlar tayyorlan deganlar nima bilan bo'ladi tayyorlanish iymon ma'lumki hammada bir xil amal bilan bo'ladidaendi tayyorlanish iymon hammada bir xil degani ya'ni u shartlari masalan musnatda keladi burayda hadisidan bizni oldimizga rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqib keldilar bir kun uch marta nido qildilar ey odamlar men bilan sizlarni misollaring nima edi bilasizlarmi deganlar payg'ambar bilan ummat misoli alloh rasulu alam dedi sahobalar aytdilarki men bilan sizlarni misollaring bir qavmga o'xshaymizki deganlar bir qavm dushman ularga bosib kelishidan qo'rqib turadi shunda o'sha dushmanni ularga ko'rib kelish uchun bitta odamni jo'natishadi to'g'rimi bor deydi qarab ketchi dushman kelyaptimi deydi haligi odam uzoqdan dushmanni ko'radida keyin qavmini ogohlantirgani qaytib keladi endi qaytib kelguncha dushman undan avval kelib qolmasin deb ertaroq qavmini ogohlantiray deydida kiyimini olib pilpirata boshlaydi ya'ni ey odamlar dushman kelyapti deb uzoqdan belgi beradida yetib kelishga ulgurmay qolmay deb ey odamlar sizlarga kelinyapti dushman bosib kelyapti deb ya qichqiradi u odam deganlar ey odamlar sizlarga dushman bosib kelyapti ey odamlar sizlarga dushman bosib kelyapti deb uch marta takrorladilar endi rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini ana shunga o'xshitganlar ya'ni oxiratda men sizlarni ana shunaqa ogohlantiryapman deganlar boshqa bir rivoyatda ana nazirul uryan deganlar yalang'och ogohlantiruvchiman men nima degani u ya'ni rasululloh yalang'och ogohlantirmaganlar hech qachon arablarda agar shunaqangi bitta dushman bosib kelayotgan bo'lsa shu darajada odamlarni tezroq o'ziga qaratib ogohlantirish uchun bittasi bitta tepalikni ustiga chiqqanda yoki bir daraxtni ustiga chiqib olib yap yalang'och bo'lib kiyimini hipratib aylantirib ogohlantirgan odamlarni tabiiyki hamma qaraydiku unga dushman bosib kelayotganligini bilishgan rasululloh o'zlarini ana shunday ogohlantirish turuvchi deyaptilar yalang'och yani, bo'lmaydi lekin shu darajada qattiq ogohlantiruvchi deganlar o'zlari endi maqsadlar mana shunda men ana shunaqa bashorat beruvchiman demayaptilarku rasululloh mana ogohlantiruvchiman deyaptilar hamma ollohim rahmli deb o'tiraversa nimasidan ogohlantiradilar kimni ogohlantiradilar yana sahiy muslmda hadis keladi jobir roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vsllam aytganlar hamma mast qilgan narsa harom olloh azallani zimmasida ahdki ya'ni olloh o'ziga o'zi ahd qilgan xamir o'sha mast qiluvchi ichimlikni ichganlarni tiynatul xobaldan sug'oraman degan tiynatul xobal degani aqlni ozdiruvchi balchiq degani tiynatul xobal so'zma so'z ma'nosi <imitası> endi nimaga u tinatul tinnatul bunaqa nom bilan nomlanyapti nimaga jahannamda u narsa ichitiiadi nima u u shunaqa narsa ekanki jahannam ahlini tomiri yoki jahannam ahlidan siqib olingan narsalar deyilgan yering qon zinokorlar avratlaridan oqqan chiqindilar bu ichgan odamni jinni qilib tashlaydi u endi yandir qarang jazo amali jinsidan bo'lar ekanda a bular dunyoda shunaqangi aqlni oladigan odamni jinni qiladigan narsani ichdiyu aroqni ana shu uchun ana shu jazo ularga berilyapti endi nargi dunyoda ham jahannam ahlini achigan suvlarini yiring qonini ana shunaqa narsani ichirilinyapti ularga yana imom ahmad musnadda keltirilladi abuuzar roziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar men sizlar ko'rmaydigan narsalarni ko'raman sizlar eshitmaydigan narsalarni eshitaman samo ingraydi deganlar va ingrashligi haq ham unga g'ichirlaydi degan g'ich g'ic atto degani aslida eshik g'irchillaydiyu ana shunga o'xshab osmon ham g'irchillaydi deganlar u yuk og'irligidanda chunki osmonda to'rt barmoq miqdoricha joy yo'qki illoh hammasii o'sha yerda bitta farishta turadi deganlar sajdada shuncha ollohni maxluqi bor qarang mana lashkari agar sizlar men bilgan narsalarni bilganlaringda edi de, oz kulardiglar va ko'p yig'lar diniglar deganlar va to'shaklarda ayollar bilan lazzatlanmay qo'yar haromni qo'ying halol bilan ham hatto agar men bilgan narsani bilganlaringda debdilar va tepaliklarga chiqib ketar deinglar ya'ni darvishi bo'lib tog'u toshga chiqib ketar dedinglar ollohga yoorib aa chiqib ketar dinglar deganlar buni inson yo'e unchalik bo'lmasa kerak deb o'ylaydi bitta misol mana bugungi kunda vobo keldi qarang yani, bir virus tarqayapti o'sha vobo tarqagan joyga qarasangiz rostdan odamlar u er xotin to'shak degan narsalarni yig'ishtirib qo'ydi kasallikdan qo'rqib umuman maishat bog'rog'iga borib aylanib yurish degan narsalarni u yig'ishtirib qo'ydi u endi oddiy bitta kichkina balochaga shuncha bo'lar ekan mana agar haqiqatdan ham oxiratda qanaqa balolar borligini odam bunday ko'zi bilan ko'rsa hech narsa tatimay qo'yadi odamga au aytgan ekanlar allohga qasamki men istadim shu kesib ketilnadigan daraxt bo'lsam dedim deganlar shundan keyin ya'ni yo'q bo'lib ketardim deganda chopilib titilib yo'q bo'lib ketardim kuyib yonib shu kesib ketilnadigan daraxt bo'lsamidim ya'ni bir jonsiz mahluq bo'lsamidim deb qoldim deganlar yana mustnatda hadis keladi huzafa roziyalohu anhudan biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bir janozada o'tirgandik qabr oldiga yetdik qabrn yoqasiga o'tirdilar ko'zlarini qayta qayta qabrga qarata boshladilar so'ngra aytdilarki mo'min qabrda shunday bitta siqiladiki undan uning hamoillari ketib qoladi ya'ni hamoil degani erkak bo'lsa erkakni haligi tuxumlarini tomirlari borku ushlab turgan ana shu tuxumlari tomirlari parchalanib ketadi deyilgan ya'ni tuxumi chaqilib ketadi hatto erkak kishi bo'lsa masalan bu endi erkaklar bo'lganligi uchun shu erkaklar his qilsin uchun shu narsani aytganlarda rasululloh ayollarga yo'q degani emas bu erkak odam masalan eng nozik joyi shu tuxumiku ozroq bunday um, tegib ketsa ham uribvbors ham yoki qattiqroq bir qisib yuborsa ham bir narsa voy o'ylab qoladi odam chidab bo'lmaydi uni og'rig'iga aytilyaptiki shunaqangi siqadiki mo'minni qabr tuxumi parchalanib ketadi deyilgan endi kofirga nima qilinadi desa kofirga olovga to'ldiriladi bu qisganga qo'shimcha ya'ni endi bu mo'minga bu narsa bir boshidan o'tadigan narsa olloh oson qilsin <imitation> endi o'sha narsada hamma o'tadi bu narsadan aytdikku xuddi tug'ilishga o'xshaydi tug'ilganda hamma qisilib tug'ilgandek mana boshni siqilib kimdir bosh pachoq bo'lib qolgan o'sha onasini qonida siqilib tug'ilgandan xuddi shunga o'xshab qabrga kirganda ham bir siqilib o'tilinadi yana musnatda keladi jobir roziyalohu anhuni hadisidan hop jobir roziyalohu anhuni hadisidan keladi endi bir narsa bor ekan mana hammail sayf degan narsa bor ekan lug'atda hamai deganda qovurg'a degan manosi ham bor ekan o'shanaqa tushunilsa ham bo'ladi yuqoridagi hadisda qovurg'alar siqilib ketadi degan mustnatda keladi jobor roziyalohu anhni hadislarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan biz chiqdik sad namozni oldiga vafot etgan paytda u kishi ko'milyaptida ya'ni handa g'azotdan keyin vafot etganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam janoza o'qidilar u kishiga qabrga qo'yildi u kishi va usti tuproq bilan tekislandi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam uzoq uzoq tasbih aytdilar so'ngra takbir aytdilar takbir aytdik biz ham yani biz ham tasbih aytdik shunda aytdilarki ya rasululloh nega tasbih aytdingiz so'ngra takbir aytdingiz dedilar sahobalar ya'ni rasululloh aytdilarki mana bu solih bandaga hozir qabri toraytirildi hatto hattoki olloh undan ochib yubordi deganlar endi qarang sadibn mooz vafot etganda arsh larzaga kelgan deyilgan arsh larzaga kelgan endi o'sha sad ibn moozgaki arsh larzaga kelyapti va qabr siqilinyapti solih bandaga endi boshqa odamga qanday u narsada xotirjam bo'ladi odam olloh undan ochib yubordi keyin deganlar endi boshqa rivoyatlarda agar omon qolsa shu omon qolardi deyilgan qabr siqishligidan lekin omon qolmagan u kishi ham sahil buxoriyda keladi abu said hudriy hadislaridan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar agar janoza qo'yilsa va odamlar uni yelkalariga ko'tarishsa solih odam bo'lsa aytar ekan qoddimuni qoddimuni men tezroq olib boringlar tezroq olib boringlar deydi nimalar kutayotganini biladida u jannat kutyapti uni qabrida baribir bari bari. agarda nosolih odam bo'lsa eh uning holiga voy bo'lsin deb o'zini o'zi aytyapti u qayerga olib ketyapsizlar meni deydi uni bu ovozini hamma narsa eshitadi insondan boshqa deganlar agar inson eshitganda yiqilib o'lardi deganlar bu ovozi dahshatidan uni lekin odam eshitmaydi chunki imtihonligi qolmasda uni agar odam ham eshitsa yana imom ahmad musnadda keladi abu umama hadislaridan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar qiyomat kunida quyosh bir mil yaqinlashtiriladi bir mil miqdoricha ya'ni shundoq peshonasida odam turadi va uning issiqligi ziyodalashtirilinadi falon palon karra undan boshlar qaynaydi deganlar xuddiki qozon qaynagandek odamlar undan xatolari miqdoricha terlay boshlaydi qiyomatda ya'ni gunohi miqdoricha mana yuqorida aytganimizdek hammani qilgan ishiga yarasha darajasi bor xatosiga yarasha terilaydi qalbim tozalar demak hech uh, qachon mo'min bilan bir xil bo'lmaydi terisiga ko'miladi ba'zilarini to'pig'igacha keladi deganlar terisi terlab suv suvga aylanib to'pig'igacha terlaydi ba'zilarini boldirigacha deganlar to'pig'idan teparog'i ba'zilarini yarmigacha deganlar ba'zilarini shunday qamrab oladi xatosi qamrab olganlarni o'zini teri ham qattiqroq qamrab oladi terlagandagi terisi ya'ni bu insonni qilmishiga yarasha bir jazoda ya'ni chunki shu gunohni qilib ham odam baribir ter to'kadiyu ya'ni kuch sarflaydi ana yani shu uchun endi ana yani o'sha kuch sarflagan gunohlariga ko'miladi yana ibn abbosdan keladi payg'ambar alayhi vasallam aytganlar qanday men ne'matlanaman sur sohibi surni og'ziga ushlab o'tiribdi deganlar va peshonasini engishtirib ya'ni eshitishni işte işte, istab o'tiribdi qachon buyurilarkanman surga dam urishga deb ya'ni isrofil alayhissalom dam u deganlar ya'ni bunday maishat qilib ne'matga berilib yashashga vaqt yo'q deganlarda har lahzada surga mumkin ha endi odamlarga hozir qo'yib bersangiz aqllilik qiladi ha surga dam urilganda deydi mo'minlar bo'lmaydiku surga dam urilganda kofirlar eshitadiku uni mo'inlar bo'lib ketgan bo'ladi rostdan ham a shunday deb rasululloh ham o'zlariga o'zlari tasalli bersalar bo'lardi rasululloh tirikligida hech suvga dam urilmaydi oradan bir ming to'rt yuz yil o'tib ketdi ham hali ham dam urilgani yo'q mana lekin odam bunaqangi nomard bo'lmaydi u menga kelmaydi deb oib xotirjam bo'lib olib nima qilaylik nima deylik unda biz bizga rasululloh deganlar deganlar hasbunalloh vakil deganlardegalo tavakkal allohgagina tavakkul qildi deydilar ya'ni ollohim o'zing yordam ber deganida bu yana hadis keladi kim o'z Uz nafsida o'zicha buyuklikni his qilsa yoki yurishida manmanlik bilan yursa oyoqlarini tepsalab masalan yerga dab daba bilan olloh azaliga yo'liqadi olloh unga g'azab qilgan holda deganlar mana bu yerda ham qarang mo'minmi kofirmi ajratilmayapti manmanga olloh shunday g'azab qilgan holda yo'liqadi allohga deyinyapti yani sahayngda keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar tasvirchilar qiyomatda azoblanadi rasm chizuvchi rassomlar ya'ni jonli narsalari chizuvchilar ularga yaratgan narsalaringni tiriltiringlar deyiladi tiriltir olmaydi jahannamga tiqilinadi bu ham maqsad mana shu odamlarni hozir azobi aytilinyapti kofirlik uchun emas gunoh uchun faqatgina mo'min bo'lsa ham bular shu azoblar bilan azoblanadi yana hadis keladi sahayda yana 'shu şey yuqoridagi ki, kim robiy ibn umardan payg'amarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar birlaring agar o'lsa unga ertayu kech joyi ko'rsatilib turiladi deganlar <laughs> jannatdan bo'lsa jannatdan jahannam ahlidan bo'lsa jahannamdan mana shu seni joying olloh seni tiriltirguncha qiyomat <laughs> kunida ana shunga borguningcha <laughs> shu yerda o'tirasan deb unga ko'rsatib turiladi deganlar bu hadislar hali davom etar ekan shu yerda to'xtasak bo'ladi bugun xullas maqsad bu hadislarni keltirishlaridan bir narsani tushunishki amal qilish kerak gunohdan tiyilish kerak allohim rahmli deyish bilan ish bitmaydi mana shuncha azoblar bor qarang hammaga ollohim rahmli bo'lsa kimga beriladi shu azob kimga bir kuchukka yoki bir boshqa bir mushukka shunga o'xshagan hayvonga beriladimi yo'q ular tuproqqa aylanib ketadi olloh odamzotga mana yani shu azobni yani tayyorlab qo'ygan odam mana yani shu azob bilan azoblanadi inshaalloh keyingi darsda yana bu hadislarni davom ettiramiz allohu alam